Şükür. Xudoga şükür tugatganimizga. Lekin sizlar bilan xayrlashayotganimga yana ko'rishamiz boshqa loyihalarda. Hammangizni omad tilab bersin, sog'-salomat bo'linglar. Dadaxon bu yerga keling. Kelsin. Ama bu kama bu kanalı bu fotoğrafların joyları tugadı. Mani joyları tugadı. Ve şu bugün son gün ekan, ben xayrlashayotganimga xafaman. Yana o'ylayman ki, keyingi loyihada baqir chaqirib uchrashamiz. Sizni to'smada uchrashamiz. Boshqa ko'rasan. Xullas, hammalarni omadingizdan bersin, sog'-salomat bo'linglar, to'sma kamerani. Shunaqa boshdan oxirigacha shunaqa. Hammaga omadingizdan bersin. Nima yaxshi niyatingiz bo'lsa, niyat keldinglar. Yurtimiz tinch, xonadonimiz obod, mana shu muxlislarimizga ma'zur bo'lsin. Alloh rahmat. YouTube kanalda albatta ikkalasini ko'rishmas. Sog' bo'linglar.